Biz sizlarga bugungi video roligimizda ayollarimizga juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Ya'ni ayollarimiz go'zal bo'lishi uchun doimo yuz terisini tuklardan xalos qilib turadi. Endi uy sharoitida tabiiy, zararsiz, oson usul orqali yuzdagi tuklardan xalos bo'lish sirini aytib o'tamiz. Bu usulni bir asrdan buyon sharq ayollari yuzlardagi tuklardan xalos bo'lishda foydalanishib kelishmoqda. Bu usulimiz tabiiy, uy sharoitida tayyorlanib, nafaqat yuzdagi tuklardan, balki tanangizdagi tuklardan xalos bo'lishingizga olib keladi. Xo'sh, buni qanday tayyorlab olamiz? Buning uchun bizga 1 osh qoshiq kurkuma kukuni, 2 osh qoshiq no'xat uni, ozgina yogurt yoki sut kerak bo'ladi. Mahsulotlarning hammasini solib bo'tqa hosil bo'lguncha aralashtiriladi va tuklar bo'lgan sohaga surtib qo'yilib, 20 daqiqa davomida ushlab turiladi. 20 daqiqadan keyin paxtali mato bilan terini artib olib, iliq suvda yuvib tashlanadi. Muolajamizni haftasiga 3 martadan 1 oy davomida qo'llanilsa, tez fursatda teringizdagi tuklar kamayib, butunlay yo'qolishiga olib keladi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.